Assalomu alaykum bizlarni kuzatib boruvchilar. Mana yana bugun bitta opamiz keldilar. Ularda ham nima qiyshayish bor. Ya'ni o'sha mehnatni ketidan dard orttirganlar, ya'ni noto'g'ri ko'tarishni hisobidan bo'lgan. Mana hozir o'zlari tushuntirib beradilar, qanaqa holatda bo'lganlar, qanaqa holatda keldilar bizga. Mana hozir o'tiribdilar, o'tira olmasdilar. Mana o'zingiz ko'rsanglar bo'ladi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qani bizga tushuntiringchi. Bu kelganimda ularni kuzatardilar, opamlar shu yerga borgin dedilar, lekin bilmadim, qilmadim, erkak kishilik uchun to'g'risi. Keyin oxiri jonimdan o'tib ketgandan keyin bu o'sha yerga olib borgin deb opamlarga aytdim. Keyin birinchi kun to'g'risi to'xtab emiylagan darajada keldim. Tan jonimga sog' bo'lsin. Hozir ancha yaxshiman. Bugun 3-kun kelishim. O'tirib turishlarim ham anaqa yo'limdan turayotganimda ham yaxshiman, xudoga shukr. Ancha og'riqlaringiz qoldi? Ancha qoldi. Tan joningga sog' bo'lsin, hammaga shu yerga kelishni tavsiya beraman. Aytib qo'ying, mana kuchli og'riq bor edi, hali yana ishlashimiz kerak. Ko'pchilik keladi, bizdan bir kunda rezultat so'rashadi. Bu necha yil, mana 20 yil, 10 yil, 15 yil oldin orttirgan kasalligini, ya'ni muammoligini bir kunda hal qilib ketishga harakat qilishadi. Shu narsani ham tushuntiring. Sizda qanaqa kuchli o'stri bo'l bilan keldingiz. O'stri og'riq, kuchli og'riq bilan keldingiz, to'g'rimi? Ya'ni muolajani qildik, yengillik bo'ldi, harakatlaringiz yaxshi, lekin yana ishlashimiz kerak, to'g'rimi? Shu narsani tushuntiring-da. Bizlarni kuzatib boruvchilar, shunaqa gap, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar, ayniqsa onalarimiz, opa-singillarimiz o'sha endi uyda qolib, uy ro'zg'or ishlari sizlarning qo'lingizda-da, o'zingizlarni asramasanglar bo'lmaydi. Ya'ni ko'tarishda ham ko'tarishni yo'li bor. Mana ko'rsatib o'tib ketaylik-da, ko'tarayotganda ham bundoq qilib ishlaysizlar. Oddiygina kalit bo'ladimi, pul bo'ladimi, nima bo'lsa ham mana bunaqa ko'tariladi. Bunda bel chiqib ketadi, lardoz holat tekislanib qoladi. Buni nima qilib ko'tarish kerak? Ya'ni o'tirib ko'tarish kerak. O'shanda son mushaklarimiz ishlaydi. O'shaning uchun o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Mayli, salomat bo'linglar. Like, podpiska bosish esdan chiqmasin.